Assalomu alaykum aziz muxlis. Dahshatli raqam Shoygu Ukrainaning qancha askari yo'q qilinganini ochiqladi. Ukraina qurolli kuchlari Rossiyaning Ukrainadagi maxsus harbiy operatsiya davomida deyarli 100 ming kishini yo'qotdi va yarador bo'ldi. Biz dastlabki bosqichda Ukraina qurolli kuchlari 201-202 ming kishini tashkil etganini tushunamiz. Bu vaqt ichida ularda 100 mingdan ortiq yo'qotishlar bo'ldi. Shu bilan birga 61 ming kishi halok bo'ldi, 49 ming kishi jarohat oldi va bu jangda katta yo'qotishlar. Agar biz 200 mingdan juda ham ko'p uchraladigan urolog, ginekolog muammolarda asosan shamollashlar, prostatitlarda yordam berilgan asal pastini juda ham ko'p kishi biladi. Agar farzandli qiynalayotgan akalar va opalarimizga mana bunday komplektlar ham bor. Va qolaversa jinsiy aloqa vaqtida vaqtni cho'zib beruvchi tabletkalar, spreylar doktorlar tavsiya qilayotgan bilasizlar. Mana bunday mazlaridan bor, mana bunday ayollarga kerakli kremlar ham bor. Qolaversa har xil ko'rinishdagi mana bu foydalanadigan jinsiy aloqa vaqtni cho'zib beradigan tabletkalar bor. Doktor D tavsiya berayotgan jinsiy aloqani tabiiy ravishda 5-6 sm katatir beradigan mahsulotni ham tavsiya qilaman sizlarga ham akalar. Nomerlarga aloqa chiqinglar, erkaklarga erkak operator, ayollarga ayol operator javob beradi. Bemalol savollarni beraverasizlar. Ortiq armiya va 100 mingdan ortiq yo'qotish haqida gapiradigan bo'lsak, bu yo'qotilgan armiyaning yarmi deydi Shoygu. Rossiya generalining aytishicha, shu sababli Ukrainaga safarbarlik 4-chi to'lqini allaqachon boshlangan. Deyarli 3 ming kishi safarbar qilindi, deb qo'shimcha qildi vazir.